Jahon miqyosidagi yulduz futbolchi, haqiqiy futbol afsonasi Cristiano Ronaldo Saudiya Arabistoni klubi An-Nasrga o'tish haqidagi mishmishlar 2022-yilning noyabr oyidayoq paydo bo'lgan edi. O'shanda Marsa An-Nasr Cristiano Ronaldoning Manchester United bilan shartnomasi buzilishiga birinchilardan bo'lib reaksiya qilgan klub bo'lganini yozgan edi. Xabarlarga ko'ra, arablar klubida 37 yoshli portugaliyalik 2 yillik shartnoma bo'yicha taxminan 250 million yevro oladi. Bunday astronomik taklif ishonarsiz emas edi. Jahon chempionati startiga bir necha kun qolganida Portugaliya jamoasi yetakchisi Piers Morganga shov-shuvli intervyu bergan edi va ular o'rtasida qiziqarli dialog ham bo'lib o'tgandi. Men sizga Saudiya Arabistonidan ulkan taklif, 2 mavsum uchun 350 million yevro to'lashni nazarda tutuvchi taklif olganingiz haqida eshitdim. Bu to'g'rimi? Deya so'raydi Morgan Cristiano'dan. Va Cristiano bunga "Ha, bu to'g'ri, ammo men bu taklifni rad etganman" deya javob beradi. E'tiborli tomoni, An-Nasr haqidagi xabarlarni Morganning o'zi birinchi bo'lib rad etdi. Holbuki bu klub haqidagi xabarlar kundan kunga jiddiylashayotgandi. Portugaliya jamoasi jahon chempionatini chorak finaldayoq tark etgach, voqealar rivoji tezlik oldi va 30-dekabr kuni transfer haqida rasman e'lon qilindi. Ronaldo erkin agent sifatida An-Nasr futbolchisiga aylandi. Yuqorida tilga olingan 350 million yevro quyidagilarni o'z ichiga oladi: ko'tarma puli, agent uchun komissiya puli, maosh hamda Manchester United jamoasi uchun tovon puli. Hozirda boshqa summa muhokama etilmoqda. CBC jurnalining Ben Jacobsning so'zlariga ko'ra, Ronaldo bir mavsum uchun 75 million dollar maosh oladi. Uning aniqlik kiritishicha, reklama loyihalari hamda elchilik xizmatlarini qo'shib hisoblaganda Ronaldo bir yilda ishlab oladigan pul miqdori 200 million dollarga yetadi. Cristiano'ning shartnomasi 2,5 mavsum uchun mo'ljallangan. Shunday ekan, uning bu davr mobaynida oladigan maoshi 500 million dollarga yetadi. Klub emblemasida toch tasvirlangan va bu estetik ramz emas. 1960-yilga qadar An-Nasr sharafini havaskor futbolchilar himoya qilib kelishgan, keyin esa podshohning o'g'li, Saudiya Arabistoni shahzodasi Abul Rahman ibn Saud Ol Saud klub egasiga aylangan. An-Nasr uchun bu haqiqiy sovg'a edi. Hazrati oliylarining sevimli o'yinchog'iga aylangan klub bir lahzada boyib ketdi. Ol Saud futbolni sevardi va 1960-yillarga qadar Ar-Riyodni hech kimga taniqli bo'lmagan jamoasi bo'lgan Al-Nasrni haqiqiy grandga aylantirdi. Ol Saud 30 yildan ortiq vaqt mobaynida klub prezidenti bo'lib qoldi. Bu davr mobaynida u 2 bor turli sabablar bilan lavozimidan ketgan va 2 bor yana saylangan. 2004-yilda prezident lavozimini egallab turganida vafot etgan. Hozirda Al-Nasr qirollik xonadoni homiyligi ostida shahzoda Xolid ibn Fath prezident bo'lmasa-da faollik bilan klub uchun qayg'uradi. Saudiya ligasining sobiq rahbari Musli Al-Muammar klubni to'g'ridan to'g'ri boshqaradi. Klubda hozir ham pul bilan bog'liq muammolar yo'q. Shunday bo'lsa-da, klub Ronaldoni ulkan shartnomasi uchun mablag'ni faqat xazinadan olmoqchi emas. An-Nasr hozirda mesenatlarni qidirishga kirishdi va katta ehtimol bilan bunday odamlar topiladi. Albatta, bunday katta nom orqali homiylarni jalb etish juda ham oson kechadi. E'tiborli tomonlardan yana bir tomoni shuki, hamyurtimiz Jaloliddin Masharipov Cristiano Ronaldoning Al-Nasr klubiga kelishi va
o'zi o'ynab turgan, ya'ni 7-raqamni Ronaldoga berishi haqida o'zining Instagram tarmog'ida quyidagicha izohlarini bildirdi. Galiator Ronaldo bani tamamindi. Qirol kelyapti, qarich. Inning-inningga turnirovkada yengil rasmlar chiqadi. Kim buyog'i patchikdan 1 million o'tib ketadi-yu. Odamlar patchikka tashiydi-ku. Taniqli odamni ham patchikka tashiydi-ku. Vabshe qabul qilmayman o'zimga. 1 tinga olmayman. Nimaga bilasizlar? Chunki oldin ular menga patchikcha qilmaganlar, birat kelishidan oldin. O'shaning uchun birontasiga patchikcha qilmayman. Kim patchikka tashlasa, mana tichay qarab turinglar. Ba'zi tashlashadi lekin. Eski patchiklarga sadoqat bo'lib qolamiz. Yoshligimizni ko'rib yurardik, mana qarab bitta komandaga tushib qolamiz deb vabshe xayolga ham kelmadi-da. Yana qaranglar-da, meni raqamimni oldi, meni 7-chi raqamda o'ynab yurdim. O'sha kelib, mendan keyin u meni raqamimni. Vabshe, bu yog'i uzun istoriya-da, короче.